nega o'zi saylovda ishtirok etishi kerak? Odam fidoiy bo'lishi kerak. Odam vatanparvar bo'lishi kerak. Masalan, men siyosiy partiya tuzmoqchiman, nima qilishim kerak? Odamlar nimani xohlaydi? Bugun yaxshi yashashni xohlaydi. Qonunchilik palatasi tuzilish jarayoni qanaqa bo'ladi? Siyosiy partiyaning faoliyati haqida saylovlar oldi emas, doimiy ravishda fuqarolar xabardor bo'lishi kerak. Mana endi o'ng, so'l va markaziyga bo'lib chiqadigan bo'lsa, kategoriyalarga qanaqa qilib taqsimlagan bo'lardingiz partiyalarimizni? Parlament bu xalqning uyi. Bu mana shu siyosiy partiya. Endi shu joyda yana bitta savol tug'iladiki, siyosiy partiya o'zi nima? Siyosiy partiya bu jamiyatdagi bu fuqarolarning maqsadlari, fikrlari o'zaro o'xshash bo'lgan fuqarolarni jamoatchilik asosidagi birlashmasi bu siyosiy partiya hisoblanadi. Buni ko'pchilik o'ylaydi, qandaydir bir nimaga o'ralgan bir siyosiy tuzilma. To'g'ri, siyosiy tuzilma, siyosiy bir birlashma hisoblanadi, lekin u qobiqqa o'ralgan emas. Aksincha, siyosiy partiyani bu jamoatchilik tuzadi. Fuqarolarning o'zi tashabbusi bilan tuziladi siyosiy partiya. Men siyosiy partiyani tuzish uchun, masalan, men siyosiy partiya tuzmoqchiman, nima qilishim kerak? Siyosiy partiya tuzadigan bo'lsangiz, bevosita avvalambor jamiyatdagi haqiqatdan ham mana shunga ehtiyoj bo'lganlar, tashabbuskorlar tomonidan. Chunki sizni qo'llab-quvvatlashadimi yoki yo'qmi degan masalaga javob topib olishingiz kerak-ku. Masalan, qanaqadir bir siyosiy partiyani tuzmoqchi bo'lsangiz-da, lekin odamlar sizni qo'llab-quvvatlamaydigan bo'lsa, bu maqsad ham amalga oshmaydi. Shuning uchun avvalambor jamiyatdagi ehtiyoj, sizni qo'llab-quvvatlaydigan qatlam o'zi mavjudmi? Bo'ladigan bo'lsa, o'zi kimlar ular? Ularni yana o'zingizni ortingizdan ergashtirishingiz uchun nimalar qilishingiz kerak degan savollarga aniq, konkret javob topganingizdan keyin harakat boshlanadi. Bizda siyosiy partiyalarni tuzish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan ro'yxatdan o'tkaziladi. Har qanday siyosiy partiya saylovda ishtirok etishi mumkinmi degan savol ham bor. Bu o'z navbatida qonuniy asosda tuzilgan Adliya vazirligi tomonidan saylov kampaniyasi e'lon qilinishidan kamida 4 oy oldin tashkil etilgan siyosiy partiya saylovlarda ishtirok etish huquqiga ega hisoblanadi. Endi yana bitta masala bo'ladiki, mana shu joyda siyosiy partiyalarni saylovlarda ishtirok etishi bilan bog'liq jarayonda ham qator qonunchilikda belgilangan tartiblar bor. O'zidan o'zi saylov kampaniyasi bo'lsa, siyosiy partiyalarga ruxsat berib ishtirok etilmaydi. Bunda mana shu xalqaro saylov standartlari, konstitutsionalizm amaliyoti degan tushunchalar bor. Endi fan nuqtai nazaridan buni aytmasak bo'lmaydi. Sodda aytadigan bo'lsak, minimumlar bor siyosiy partiyalarning saylovda ishtirok etishi bilan bog'liq. Misol bizda amaldagi qonunchiligimizga muvofiq har bitta siyosiy partiya saylovda ishtirok etish uchun kamida 40 ming saylovchini ovozini yig'ish kerak. Ya'ni kim imzo yig'ish jarayoni deyiladi, bilasiz? Mana saylovga yetib borishimizdan oldin o'zi partiya tuzilishi uchun minimum qancha odam kerak? Bizda siyosiy partiyani tuzish uchun O'zbekiston Respublikasida bilamiz 14 ta ma'muriy hududiy birlik bor. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri hamda viloyatlar. Mana shu ma'muriy hududiy birlikdan kamida 8 tasidan, shu jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi va Toshkent shahrida yashayotgan hamda partiyaga birlashish istagida bo'lgan kamida 20 ming nafar fuqaroni imzosi talab etiladi. Ya'ni umumiy, hamma 20 mingtani tashkil qilish kerak yoki har biridan 20 mingtami? Yo'q, umumiy. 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 Mana shu soddaroq aytaman, u qaraganda mana uzr. Mana masalan, siyosiy partiya tuzib olsangiz, u siyosiy partiya qandaydir g'oya bilan birlashtirilgan, ya'ni qandaydir g'oyalarga kelishib, mana shu g'oyalar kimgadirga to'g'ri kelsa, ana shu odamni qo'shiladi shu siyosiy partiyaga va keyin masalan saylovda ishtirok etishadi. Saylovda shu o'z qarashlarini odamlarga aytib bergandan keyin odamlarga ma'qul kelsa, mana shu partiyani nomzodiga ovoz berishadi odamlar va keyin masalan agarda shu nomzod tanlansa, u deputat bo'lishi mumkin va siyosatda deputati bo'lishi mumkin, a'zosi bo'lishi mumkin, shunaqa. Va mana shu nima deydi, g'oyalarni biriktirishi mumkin odamlarning hayotiga, to'g'rimi? Deputatlar masalan tanlandi, masalan deputat qanaqa qilib u masalan qandaydir g'oyalarni biriktirishni boshlaydi hamma boshqa deputatlarni orasida? Endi deputat tanlanadi emas, deputat saylanadi deylik. Saylanadi. Saylanadi, saylovlarda mana shu saylovchilar tomonidan saylanadi. Endi hozir aralash saylov tizimi bo'lganligi uchun deputatlar qonunchilik palatasiga aralash saylov tizimi bo'lyapti. Bunda bir mandatli saylov okrugi, shu bilan bir qatorda yagona saylov okrugi proporsional tarzda ham
saylanadi. Endi oddiy tarzda mana saylangan deputat o'zini g'oyalarini, o'zini tashabbuslarini ilgari surishini tartibi haqida so'rayapsiz-da, to'g'rimi? Agar qiladigan bo'lsak, mana deputat deganda ko'pchilik mana jamoatchilikda faqat qonunlarni o'zinigina qabul qilish bilan cheklanadigan shaxsni tushunishi mumkin. Lekin bu noto'g'ri. Juda ham to'g'ri savolni ko'tardingiz. Deputat degani birinchi navbatda bu mas'uliyat degani. Deputat degani bu xalqqa o'zini baxshida etish kerak degani qaysidir ma'noda. Chunki ko'p ming sonli ortidagi saylovchilarning ishonchini oqlash uchun odam kim bo'lish kerak? Odam fidoiy bo'lish kerak. Odam vatanparvar bo'lish kerak. Odam aytgan so'zidan, saylovchilarga bergan va'dasini ustidan chiqish uchun oxirigacha bora oladigan irodaga ega bo'lgan inson bo'lish kerak. Mana nazrimda shunday endi. Endi mana shu deputat o'zini bir faoliyatini amalga oshirishda nafaqat saylovchilar, agar qonunchilik palatasi deputati bo'ladigan bo'lsa, nafaqat o'sha saylov okrugidagi saylovchilarning xohish-irodalarini inobatga olgan holdagi mana shu qonun loyihalarini ishlab chiqish, balki ana ularning manfaatidan kelib chiqqan holda davlat organlari mansabdor shaxslarga deputatlik so'rovlarini yuboradi. Misol uchun deylik, Farg'ona viloyati Quva tumani, misol qaysidir bir mahalla fuqarolar yig'inida qandaydir bir masala bor, muammo bor. Deputat bu faqatgina qonun loyihalarini ishlab chiquvchi emas, aksincha saylov okrugidagi saylovchilarni o'ylantirayotgan masalalar bo'yicha davlat organlari mansabdor shaxslarga ham deputatlik so'rovlarini yuboradi. Ularni natijalarini oladi. Kerak bo'lsa, muayyan bir deputatlar bilan boshqa bir deputatlar bilan birlashgan holda, qonunchilik palatasida bo'ladigan bo'lsa, hattoki parlament eshituvlari darajasiga chiqib chiqishi, parlament so'rovi darajasiga chiqib chiqishi mumkin. Bu degani deputatning qo'lida juda katta siyosiy kuch bor ekanligini anglatadi. Faqatgina bundan deputat bilishi, yaxshi foydalana olishi va shu bilan bir qatorda esa real masalalarni jamiyatda haqiqatdan ham ijtimoiy hayotda saylovchilarni, umuman fuqarolarni o'ylantirayotgan masalalarni olib chiqishi talab etiladi. Shu nuqtai nazardan ham aytamanki, deputatlik faoliyati juda mas'uliyatli, juda bir shiddatli, shu bilan bir qatorda insondan energiyani talab qiluvchi bir vazifa desak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Hozirgi paytda qaysi partiyalardan deputatlarimiz ko'proq davlatda? Endi agar qonunchilik palatasi misolida olib aytadigan bo'lsak, so'nggi mana amaldagi hozirgi qonunchilik palatasi degi chaqiriqda 53 nafar o'rin O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi egallagan, ana undan keyin Milliy Tiklanish Demokratik partiyasi, undan keyin Adolat Sotsial Demokratik partiyasi 24 ta, Xalq Demokratik partiyasi 22 ta va so'nggi o'rinda Ekologik partiya mana shu o'rinlar 150 ta deputatlik o'rnini mana shu 5 ta siyosiy partiya men aytgan ketma-ketlikda egallagan. Mana masalan odamlarga tushunarliroq bo'lishi uchun har bir mana shu partiyalarni g'oya bo'yicha bo'lib chiqadigan bo'lsak, har biri ko'proq qaysi g'oyaga tegishli, ya'ni qanaqa g'oyasi bor, oliy g'oyasi har bir partiyani. Endi o'zi siyosiy nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, har bitta mamlakat nuqtai nazaridan, umuman dunyo mamlakatlari nuqtai nazaridan olib aytadigan bo'lsak, yuqorida aytib o'tildi. Siyosiy partiya bu maqsadlari, fikrlari, qarashlari o'zaro uyg'un bo'lgan, o'xshash bo'lgan fuqarolarning ko'ngilli birlashmasi siyosiy partiya hisoblanadi. Endi mana shunday siyosiy partiyani tuzishdan ko'zlangan maqsad nima edi? Maqsad yurtni taraqqiyoti, insonlarni hayotini yaxshilash, turmush farovonligini ta'minlash, to'g'rimi? Buni aytib o'tadigan bo'lsak, 5 ta siyosiy partiyaga O'zbekistonda faoliyat yuritadigan bo'lsa, ularning yagona bitta maqsad birlashtiradi. Yo'l boshqa-boshqa bo'lishi mumkin, yo'l 5 xil bo'lishi mumkin, o'sha maqsadga yetib borish yo'li. Kimdir tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, iqtisodiyotda davlat aralashuvini kamaytirish orqali desa, Liberal Demokratik partiya bu yo'ldan boradi. O'zbekistonni o'sha rivojlantirish o'zlariki shu. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, Milliy Tiklanish Demokratik partiyasi aytishi mumkin, biz tariximizni, o'zligimizni unutmagan holda, tilimizga hurmatni saqlagan holda mana shu taraqqiyotga erishishimiz kerak degan o'sini yo'liga bo'lishi mumkin. Yoki mana so'lchilar sifatida e'tirof etiladigan Xalq Demokratik partiyasi eng ko'p mana faoliyat yuritayotgan partiya, 5 ta siyosiy partiyaning ichida, chunki mustaqillikka erishganimizdan keyin dastlabki yillarda tuzilgan mazkur partiyada ijtimoiy barqarorlik, ijtimoiy taraqqiyot, fuqarolarning ijtimoiy huquqlarini ta'minlash orqali biz yuksak taraqqiyotga erishamiz degan g'oyasi. Yoki Adolat Sotsial Demokratik partiya korrupsiyaga qarshi kurashish, sud huquq tizimini ta'minlash, sudlarni adolatli bo'lishligini ta'minlash va shu bilan bir qatorda ijtimoiy tenglik. Yoki
Yashillar partiyasi aytishi mumkin, O'zbekiston ekologik partiyasi, biz taraqqiyotga faqatgina ekologiyani sofligini ta'minlash orqali, kelgusi avlodga sof muhitni yetkazish orqali taraqqiyotga erishishimiz mumkin degan, mana hozir men aytdim, 5 ta yo'l bo'yicha borish mumkin, lekin maqsadi bitta. Maqsad O'zbekistonni rivojlantirish, fuqarolarga yengilliklar berish, xalqimizni turmushini farovonligini yanada oshirish hisoblanadi. Chunki agar bunday maqsad bo'lmaydigan bo'lsa, siyosiy partiyani tuzishdan ehtiyoj bo'lmaydi. Chunki xalq, odamlar nimani xohlaydi? Bugun yaxshi yashashni xohlaydi. Maqsadlariga bugun erishishni yoki maqsadlar, ulug' maqsadlar sari bugun qadam qo'yishni xohlaydi. Mana sizga mana bunaqa savol berishadigan bo'lishsa, yana bir marta eslatib o'taman, bizda ba'zi bir tomoshabinlarimiz endi haligi o'zi dunyo qanaqa ishlashini o'rganayotgan tomoshabinlar bo'lishi mumkin. Masalan, endi maktabga kirgan, endi maktab bitirayotgan yoki masalan, endi institutga kirayotgan, shu mana parlament nima deb so'rashsa va parlament nima qiladi deb savol berishsa, qanday qilib sodda qilib tushuntirib bergan bo'lardingiz? Parlament bu xalqning uyi. Qaysi ma'noda uyi? Chunki parlamentda siz va biz o'sha maktabni bitirgan, universitetga kirgan, saylash huquqiga ega ukalarimiz, singillarimiz ovoz bergan va ular nomidan ish ko'ruvchi odamlar o'tiruvchi joy. Mana sodda qilib aytadigan bo'lsak, xalqning uyi sifatida aytishimiz kerak. Endi parlament bu qonun chiqaruvchi hokimiyat hisoblanadi. O'sha aytib o'tganimizdek, hokimiyatlar bo'linish prinsipiga ko'ra u yerda nafaqat qonunlar qabul qilinadi, balki parlamentni nazorat funksiyasi ham bor. O'sha qabul qilingan qonunlarning ijrosi qanday ketyapti? Bilamiz, mana mamlakatimizda parlamentni so'nggi konstitutsiyaviy mana islohotlar natijasida vakolatlari oshirildi. Muhim vakolatlar, yangi vakolatlar berildi parlament palatalariga, mutlaq vakolatlar, alohida-alohida vakolatlar ham oshirildi. Endi u joyda misol davlat byudjeti qanday ijro etilyapti? Haqiqatan ham xalqdan to'lanadigan soliqlar hisobiga shakllantiriladigan davlat byudjetini ijrosi belgilangan tartibda bo'lyaptimi? Joylarga yetib boryaptimi? O'zi biz mana shu yo'nalishda xalq bizga ishonch bildirdi, bizga vakolat berdi. Biz mana shu vakolatni qanday bajaryapmiz degan nuqtai nazardan davlat byudjetini ijrosi ustidan ham parlament nazorat amalga oshiradi. Va shu bilan bir qatorda esa saylovchilarni, fuqarolarni, xalqni o'ylantirayotgan masalalar yuzasidan so'rovlar yuboradi. Parlamentda eshituvlar bo'ladi, hukumat soatlari bo'ladi. Qaysidir bir muayyan masalalar bo'ladigan, mana ta'lim bo'yicha yoki yoshlar masalalari bo'yicha qurilish vazirligi vazirlarini yoki o'rinbosarlarini bevosita mana hisobotlarini eshitmasa o'rinbosarini olib tashlaysizlar iltimos. Qurilish vazirini yoki adliya vazirini yoki mana ko'rdik maktabgacha va maktab ta'limi vazirini, oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vaziri, mana shu vazirlarning hisoboti eshitiladi. Bu joyda haqiqatan ham sohada saylovchilar bildirayotgan masalalar xalqning xohishi, irodasi tomonida o'zining ifodasini topyaptimi yoki yo'qmi? Vazirlik o'ziga yuklatilgan vazifani qay darajada bajaryapti o'zi degan nuqtai nazardan ham kerakli javoblarni olib, ana undan keyingi kelgusidagi ishlarni belgilash nuqtai nazaridan mana shunday bir hukumat soatlari o'tkazildi. Parlament bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, mana shu o'zi unga vakolat bergan saylovchilarning huquq manfaatlari nuqtai nazaridan qonunlarni qabul qiladi, nazorat funksiyasini amalga oshiradi va oliy vakillik funksiyasi mana shu nimada amalga oshiriladigan joy hisoblanadi. Mana qo'pol qilib aytilgan bo'lsak, vazirliklar masalan hisobot beradi deyapsiz-ku. Hisobot uncha nima deydi, natijalarga to'g'ri kelmayotgan, kutilgan natijalarga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, shu payt parlament nima qiladi? Ya'ni yangi qarorlar beradimi yoki nima qiladi? Endi hisobotni o'zi qabul qilayotgan bo'lsa parlament. O'zi aytib o'tadigan bo'lsak, mamlakatimizda mana so'nggi vakolatlarga ko'ra hukumat a'zolari desak to'g'riroq bo'ladi, vazirlar mana shu hukumat a'zolari hisoblanadi. Vazirlarni nomzodlarini ham ko'rib chiqish, nima qilish, ma'qullash ham bevosita kimda? Parlamentda. Chunki mana bilamiz, bevosita mana so'nggi islohotlarga ko'ra har bitta vazirlikni rahbari, umuman mana shu davlat agar hukumat tarkibiga kiriladigan bo'lsa, ularni nomzodlari Oliy Majlis Qonunchilik palatasida bevosita ko'riladi. Parlament mana shu nimada ko'rib chiqilib, ular ma'qullanadi. Ana undan keyin ular lavozimiga tasdiqlanadi. Endi bitta narsani aytib o'tishimiz kerakki, mana shu joyda parlamentning o'zi, agar quyi palata, umuman ramziy ma'noda aytayapman, parlamentning o'zi qaysidir bir hukumatning a'zosiga vakolat berdi.
qaysidir yo'nalishni boshqar, mana shu yo'nalish bo'yicha muammolarni hal qil, mana shu yo'nalish bo'yicha yangiliklarni kirit, odamlarni rozi qil. Endi hukumat soati bo'layapti, kelyapti-da, qanaqadir bir masala bo'yicha kamchiliklarga yo'l qo'yildi. Kamchiliklarga yo'l qo'yiladigan bo'lsa, bu jarayonda ham parlamentni ta'sirchan kuchi bor. Bunda o'z davlatida misol aytadigan bo'lsak, parlamentni mana xorijiy mamlakatlarda misol deb aytib o'tishimiz kerakki, hukumat a'zosiga nisbatan ishonchsizlik votumlari bildiriladi. O'sha joyda bu nimani lavozimiga o'zi munosibmi yoki yo'qmi degan masalalar ham bevosita ko'rib chiqilishi mumkin. Endi biz ko'ryapmizki, mana so'nggi paytlarda muammolar yo'q emas, albatta bor, lekin u darajada mana hukumat soatlariga agar e'tibor qaraydigan bo'lsak, juda aksariyat ko'plab masalalar bo'yicha mana qurilish sohasida ko'rdik yoki ekologiya sohasi bilan bog'liq masalalarda hukumat tomonidan o'tkazilgan mana shu eshituvlarda, hukumat soatlarida juda tanqidiy masalalar deputatlar tomonidan ko'tariladi. Ularning yechimi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha tegishli ma'lumotlar, hisobotlar berilyapti. Hatto yozma tarzda ham agar qoniqish bildirmasa deputat yozma tarzda undan keyin yana kiritilyapti. Xullas, mana shu qaysidir ma'noda aytadigan bo'lsak, o'sha yo'nalish bo'yicha boshidan oxirigacha so'rab olguvchi, talab qilib olguvchi va uning ustidan nazorat qilguvchi organ mana shu parlament hisoblanadi. Mana hozir parlament saylovlarida saylash tizimida o'zgarishlar kiritilgan, ya'ni proporsional majoritalga o'tdi. Endi ko'pchilik tushunmasa kerak, proporsional nima, majorital nima va proporsional majorital nima? Shunga bunisi ham tushuntirib berish kerak. Saylov tizimi hisoblanadi bular. Saylov tizimi o'zi mana shu muayyan bir mamlakatni o'zini tabiatidan desak to'g'ri bo'ladi. Kelib chiqqan holda har bitta mamlakat o'ziga mos tizimni tanlaydi. Xohlasa majoritar tartibda parlamentni shakllantiradi, xohlasa proporsional tartibda, xohlasa ikkovini uyg'unlashtirib aralash saylov tizimi deyiladi. Majoritar proporsional saylov tizimi, aralash saylov tizimi deyiladi. Endi majoritar nima? Majoritar bu oddiy tarzda aytadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasida parlamentimizni shakllantirish bo'yicha 2024-yilga hozirga qadar o'tkazilgan barcha saylovlarimiz majoritar tartibda bo'lgan. Misol bunda majoritarda bevosita saylovchi boradi, byulletenda saylovchi mana shu nomzodga, aniq nomzodga ovoz beradi. Bu bo'yicha mana shu majoritar saylovni o'tkazish bo'yicha bir mandatli saylov okruglari tuziladi. Bir mandatli saylov okrugi nima degan savol bo'ladigan bo'lsa, bir mandatli saylov okrugi muayyan bir saylov okrugidan bir nafar nomzodning saylanishiga bir mandatli saylov okrugi deyiladi. Endi bunda bevosita mana 5 ta siyosiy partiya bo'ladigan bo'lsa, sodda aytadigan bo'lsak, mana shu nimada boshqalarga nisbatan mana saylov bo'lib o'tdi, saylov bo'lib o'tdi, natijasiga ko'ra mana 8 dan soat 8 ga qadar saylov bo'lib o'tdi, ovozlarni hisoblashdi, ovozlarni hisoblashga ko'ra qaysidir partiyani nomzodi boshqalarga nisbatan ko'proq ovoz olgan. Misol uchun siz 55 ta ovoz, men 40 ta ovoz, yana kimdir 30 ta ovoz, yana kimdir 20 ta, yana kimdir 15 ta. Bevosita mana shu jarayonda misol 50 ta ovozni olgan nomzod boshqalarga nisbatan yutib chiqqan hisoblanadi majoritar saylov okrugida. Chunki bu yerda yana bitta byulletenda sizning nomingizga o'sha saylovchi ovoz bergan, bu majoritar saylov hisoblanadi. Endi ikkinchisi esa bu proporsional saylov tizimi hisoblanadi. Proporsional saylov tizimida butun mamlakat yagona saylov okrugi sifatida olinadi. Mana shu yagona nimada yagona saylov okrugi sifatida olinadida, unda yana bitta nimasi majoritardan farqli o'laroq saylovchi saylov byulletenida nomzod muayyan bir shaxsga emas, balki siyosiy partiyaga ovoz beradi. Misol 5 ta siyosiy partiya o'sha logotiplari bilan, nomi bilan turadi, istagan biriga o'sha belgilangan tarzda ovoz nimasini o'zini eng maqbul tanlovini amalga oshiradi. Endi 3-chi bir saylov tizimi esa bu majoritar proporsional, kim aralash saylov tizimi hisoblanadi. Bunda o'sha muayyan bir parlamentni agar bizning misolimizda aytadigan bo'lsak, 150 nafar deputat bo'ladigan bo'lsa, 75 tasi, ya'ni kim 52-50 ga 50% majoritar, 50% proporsional. O'sha aytib o'tganimizdek 50% nomzodning o'ziga ovoz berish, qolgan 50% esa siyosiy partiyaga ovoz berish orqali shakllantiriladi. 75 ta qonunchilik palatasidagi deputatlik o'rni majoritar tartibda, 75 tasi esa proporsional tartibda shakllantiriladi. Mana shu parlamentning quyi palatasidagi 150 ta o'rin mana shu aralash saylov tizimi orqali shakllantiriladi. Endi ushbu jarayonda eng muhim masala nimada bilasizmi? O'zi biz aytadigan bo'lsak, shu paytga qadar majoritar bo'lgan, endi mana proporsional qo'shilib aralash saylov tizimiga o'tyapmiz. Ko'pchilikda bo'lishi mumkin.
o'zi nima beradi bizga, nima afzalligi bor edi degan agar savol tug'iladigan bo'lsa aytishimiz kerakki, juda qulayliklarga va afzalliklarga ega aralash saylov tizimi. Birinchi navbatda unda har bitta saylovchi tomonidan siyosiy partiyaga berilgan ovoz inobatga olinadi. Chunki mana shu nimada deputatlik o'rnini egallash uchun belgilangan minimumlar bor. 7%lik degan ovoz ko'rsatkich nimasi bor. Bunda har bitta mana shu saylovchini borib ovoz bergani hisobga olinadi, inobatga olinadi. Majoritar tilda emas edi. Misol uchun sizga berilgan ovozlar hisoblanib, siz ko'pchilikda avval yutib chiqdingiz. Qolgan 4 ta ovozga berilgan 20 ta, 30 ta, 40 talik ovozlar inobatga olinmas edi. Faqat yutganga berilgan ovozlar hisoblanib, shu bo'yicha yakun e'lon qilinardi. Endilikda esa proporsional tizimda bo'ladigan bo'lsa, har bitta berilgan siyosiy partiyaga berilgan ovozlar hisoblanib, umumiy yakun bo'yicha parlamentda o'rin olish uchun belgilangan minimumga erishdimi o'zi partiya yo'qmi degan savolga javobni mana shu saylovchilar tomonidan berilgan ovozlarning mana shu yagona saylov okrugi deyapmiz-ku, 75 ta okrug bo'yicha proporsional tartibda berilgan ovozdan barchasi hisoblanadi. Qo'shiladi va ularning yakuni bo'yicha o'sha nimada koeffitsientni hisoblab chiqarilib, o'sha minimumni egalladimi yoki yo'qmi degan savolga javob topildi. Bu yana nimasi edi? Asosiy muhim jihat edi. Ovozlarning barchasini inobatga olinish va hech qaysi bir ovozni e'tibordan chetda qolmasligi. Demak, mana mana qishlaydimi? Hozir misol tariqasida keltiradigan bo'lsak, mana masalan, Yashil partiyadan nomzod 50 ta ovoz yig'di deylik va Yashil partiyani o'zi ham 30 ta ovoz yig'di deylik. Keyin shunda 80 ta ovoz Yashil partiyaning nomzodiga ketayotgan bo'ladimi yoki noto'g'ri tushundimmi? Yo'q, mana bir mandatli saylov okrugida nomzodga berilgan ovozlar to'liq hisoblanaveradi, ketaveradi. Misol uchun aytib o'tganimdek 50, 40, 30, 20, 10 talik 5 ta nomzodga berildi. Shunda 50 ta ovozni olgan nomzod saylangan hisoblanib o'tib ketaveradi. Endi proporsionalda bo'ladigan bo'lsa, unda misol uchun qaysidir bir saylov okrugidan misol uchun deylik 130 ta ovoz oldi. Yana qaysidir biridan 110 ta oldi. Yana qaysidir biridan 220 ta oldi. Yagona saylov okrugiga nomzodmi? Partiyani aytayapman. Nomzod emas, partiyaga ovoz beriladi. Proporsional saylov tizimida partiyaga ovoz beriladi. Majoritarda nomzodga, ya'ni sizga yoki menga yoki tasvirchi akamizga ovoz beriladigan bo'lsa, proporsional saylov nimasida esa siyosiy partiyaga ovoz beriladi. Bunda mana shu umumiy yig'indisi bo'yicha o'sha parlamentda o'rin olish bo'yicha minimumga erishdimi yoki o'sha 75 ta o'rin proporsional tartibda taqsimot asosida belgilanib mana shu okruglardagi eng mana shu nimadan kelib chiqqan holda taqsimoti bo'lib shunda nimasi aniqlanadi. Endi mana shu aytib o'tadigan bo'lsak, yana bitta muhim jihati qulayligi va tezkorligi. Agar aytib o'tadigan bo'lsak, mana nima uchun tezkor deyapmiz? Misol parlamentda mana aytib o'tdingiz, qaysidir bir faoliyat yuritayotgan deputatning faoliyati o'zgarish bo'ldi. U bir vaqtning o'zida deputatlik faoliyatini amalga oshira olmaydigan boshqa bir lavozimga tayinlandi deyligi. Mana shunday holatda deputatlik o'rni bo'shaydi-ku. Endi mana shunda bo'shagan o'rin mana shu proporsional tartibdagi saylovda siyosiy partiya tomonidan taqdim etilgan ro'yxat bo'ladi. U aksariyat mamlakatlarda ochiq bo'ladi, aksariyat mamlakatlarda yopiq ro'yxat bo'ladi. Bizda ochiq ro'yxat bo'lyapti, chunki Markaziy saylov komissiyasiga partiya ro'yxatlari taqdim etilgandan keyin 5 kunlik muddat ichida, taqdim etilgandan keyin 5 kunlik muddat ichida e'lon qilinadi mana shu ro'yxat. Va mana shu nimada bevosita deb bo'shagan deputatlik o'rnini siyosiy partiya ana o'sha nomzoddan keyingi nomzodni taqdim nima qiladi? Taklif etadi uni deputatlikka. Misol kimdir, misol uchun A ismli shaxs Qonunchilik palatasi deputati edi. Biroq u boshqa mas'uliyatli lavozimga tayinlandi, shu sababli deputatlik va nimasi yechildi. Endi uni o'rnini to'ldi. Agar u misol Xalq demokratik partiyasidan yoki Ekologik partiyadan bo'ladigan bo'lsa, Ekologik partiya o'sha partiyadagi partiya ro'yxatiga qaraydi. Undan keyin kim turadi? Misol uchun Sadilla aka turgan bo'lishi mumkin yoki Otabekjon degan bo'ldi. Turgan bo'ladigan bo'lsa, ana o'sha nimani nomzodni taqdim etadi. Mana shu nimaga kelasiz, mana shu nimada siz turibsiz. Bu bo'yicha o'zi qonunchilikda belgilangan tartibi bor, u rozi bo'lishi kerak, bir qator talablari bor. U kelib, keyin mana shu deputatlik o'rnini saylovlarsiz to'ldirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Majoritar tartibda bo'lsa, Sadilla aka majoritar tartibda bo'ladigan bo'lsa murakkab bu jarayon, chunki saylovlarni o'tkazish bo'ladi, kerak bo'ladi. Bo'shagan bo'lsa o'tkazish kerak. Bu shunaqa bir jarayonlari bo'lardi, qiyin edi bu narsalar.
Endilikda esa buni mana shu partiya ro'yxati asosida to'ldiriladi. Bu faqatgina proporsional tartibdagisini nazarda tutyapman, majoritar tartibdagisini emas. Endi yana bitta muhim jihati, bu iqtisod nuqtai nazardan ham davlat byudjeti mablag'laridan ketadigan xarajatlarni hisob qilishga xizmat qiladi. 2019-yilga mana saylovlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, unda ikkinchi turga qolgan edi 25 ta okrugdagi saylovlar. Qonchi palatasi deputatlik. Bilasizmi, bitta saylovni yana o'sha okrugda tashkil etish, uni tashkil etish, uni o'tkazish, natijalarni e'lon qilish bilan bog'liq jarayon, bu juda murakkab jarayon, yana o'sha kuch talab etadi, davlat byudjeti mablag'laridan xarajatni talab etadi. Bularni oldini olish maqsadida mana proporsional saylov tizimida afsuski unday bo'lmaydi. Unda mana shu aytib o'tilganidek, deputatlik o'rinlarini ro'yxat asosida to'ldirilishi ham, bu ham qaytadan muayyan bir okrugda yana saylovlarni o'tkazmaslik nimasini ham talab etadi. Mana shu savol paydo bo'ldi. O'zi partiya a'zosi bo'lish uchun partiya a'zosi doim ham deputat emas-ku, to'g'rimi? Yo'q. Mana partiya a'zosidan deputat tanlanadi. A'zosidan emas, partiya tomonidan ro'yxat shakllantiriladi. Xo'p, proporsional saylovda o'sha aytib o'tganimizdek, siyosiy partiyaga ovoz beradi dedik-ku. Siyosiy partiya o'zini mana shu 75 ta o'ringa nomzodlarni taqdim etadi. 100 tadan oshib ketmasligi kerak ularning nomzodi. Soni 100 tadan oshib ketmasligi kerak. Mana shu nimani taqdim etadi, unda bevosita mana shu siyosiy partiyani ro'yxatidan kelib chiqqan holdagi to'ldirilishlar bo'ladi. Misol har qanday siyosiy partiya o'zining nomzodini emas, o'sha ro'yxatdagi nomzodlarni taqdim etadi. Tushunyapsiz-a? Yana bitta narsaki, saylovlarda boshida shunday nima qilinadi. Misol uchun deydigan bo'lsak, o'zini a'zosini ham deputat sifatida ko'rsatish mumkin. O'sha ro'yxat shakllantirilayotganda yoki bir mandatli saylov okrugida doirasida nomzod ko'rsatayotganda, balki u o'ziga a'zo bo'lmagan bir boshqa siyosiy partiyani ham a'zosi bo'lmagan, hech qaysi bir siyosiy partiyani a'zosi bo'lmagan bir fuqaroni ham nomzod sifatida ilgari surishi mumkin. Bu partiyaning xohishiga bog'liq. Partiya agar xohlasa, siz hech qaysi partiyaning a'zosi emassiz, sizni ham deputatlikka ko'rsatish mumkin. Buning uchun faqat sizni istagingiz bo'lishi kerak, xohishingiz bo'lishi kerak va shu yo'nalishda faoliyat yuritish bo'yicha sizdagi bir rozilik bo'lishi kerak. Mana bitta deputat joyi bo'shasa, o'rniga shu ro'yxatdagi keyingi odam keladi deyapsiz-ku. Bu mana shu keyingi kelgan nomzod odamlar tarafdan majoritar saylov yordamida tanlanmagan-ku. Odamlar norozi bo'lmaydimi? Yo'q, endi bitta masalada bu yerda mana siyosiy partiyaning o'zi kim? O'zi nima? Boshda aytib o'tdik, siyosiy partiya maqsadlari, qarashlari, fikrlari o'zaro uyg'un bo'lgan fuqarolarning ko'ngil birlashmasi. Ya'ni kim u ham mana shu ro'yxatni berayotgan paytda avvalambor muayyan bir nomzodni jamiyatdagi tutgan o'rni, odamlardagi unga nisbatan bo'lgan kayfiyat. Baribir xohlaysizmi yoki yo'qmi? Chunki siyosiy partiya tomonidan ro'yxatda shakl kiritilayotgan nomzod u avvalambor siyosiy partiyaning imijini belgilaydi. Partiya ertaga o'rganilmagan, sinovdan o'tmagan yoki jamiyatda yetarli obro'ga ega bo'lmagan deyilga unaqa bir nomzodlarni kiritmaydi hech qachon. O'z navbatda mana shu jamiyatda o'zining munosib o'rnini topgan, el yurt orasida hurmat qozongan, odamlarga foydasi tekkan, qaysidir yo'nalishda sohada faoliyat yuritib, mamlakatni rivoji uchun, iqtisodiyotni rivoji uchun, ta'limni rivoji uchun, ishlab chiqarishni rivoji uchun hissasini qo'shib kelayotgan yaxshi insonlarni beradi albatta nomzod qilib. Ko'ringan insonlar partiya ro'yxatiga kiritilmaydi. Bunda ham o'zi partiya o'zi mezonlari bor, o'zi ishlab chiqadi. Bevosita mana shu munosib nomzodlardan iborat tarkibda ro'yxat shakllantiriladi. Shuning uchun bu odamlar norozi bo'ladi degan men fikrimcha qo'shilmayman, chunki avvalambor partiya ro'yxatni shakllantirayotgan paytda o'zini imijini va boshqa partiyalar bilan sog'lom raqobat ketadigan siyosiy maydonda uning nufuzini ilgari sura oladigan, uning mustahkam pozitsiyasini ushlab turib bera oladigan o'zini fikriga ega bo'lgan ustida dostoyni dedi-ku, nomzodlarni, kandidatlarni mana shunda ilgari suradi. O'zi mana saylovdan keyin parlament palatalari, ya'ni xususan masalan qonunchilik palatasi tuzilish jarayoni qanaqa bo'ladi? Yaxshi savol berdingiz. Qonunchilik palatasi faoliyatini tashkil etish bilan bog'liq masalalar yangi tahrirdagi konstitutsiyamizda,
shuningdek qonunchilik palatasi to'g'ri O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi qonunchilik palatasi to'g'risidagi qancha qonun bor shunda, shuningdek qonunchilik palatasining reglamenti bor, mana shu hujjatlarda belgilangan. Endi mana shu qonunchilikka muvofiq saylov o'tkazilgandan keyin, natijalar e'lon qilingandan keyin 2 oy muddatdan kechikmasdan qonunchilik palatasini majlisi chaqiriladi. Mana shu majlisda endi mana shu nimada yangi saylangan qonunchilik palatasi ungacha nima bo'ladi degan savol bor-da, 2 oygacha nima bo'ladi? Bu parlament faoliyat to'xtab qoladimi degan narsa. To'xtatyapmiz, to'xtamaydi albatta. Eski mana chaqiriqdagi nima? Mavjud faoliyat yuritib kelgan parlament yangisi saylangunga qadar faoliyatini yuritib turadi. Ana undan keyin birinchi majlisga chaqirilgandan keyin chaqirish kim tomonidan amalga oshiriladi? Bu Markaziy saylov komissiyasi bor. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan birinchi majlis chaqiriladi. Mana shu majlisda Markaziy saylov komissiyasining raisi boshchilik qiladi, majlisni olib boradi. Unda birinchi hal qilinadigan masalalar bor. Birinchi navbatda endi bu majlisda qabul qilinadigan qarorlarda ovozlarni hisoblab chiqish degan muhim masalalar bor. Shunda muvaqqat mana shu sanob komissiyasi tuziladi. 5ta siyosiy partiya bo'ladigan bo'lsa, ular mana barchasi yetarli miqdorda olib, parlamentdan o'z mandatiga ega bo'ladigan bo'lsa, har biridan 3 nafardan iborat tarkibda siyosiy partiya vakillari kengash tuziladi. Mana shu vakillar kengashi nima qiladi deydigan bo'lsak, ular mana shu endi qonunchilik palatasining faoliyatini kimdir boshqarish kerak-ku. Uni nomidan ishlar yuritish kerak, vazifalar taqsimotini amalga oshirish kerak. Masalan, parlamentga kiritilgan qaysidir qonun loyihasi qaysidir qo'mitaga tegishli bo'lsa, uni bo'lish kerak. Mana shunday masalalarni boshqaruvchini tayinlaydi. Boshqaruvchi kim? Bu qonunchilik palatasi bizda spiker deyiladi. Spikerni va uning o'rinbosarlari ikkitadan oshib ketmasligi kerak qoida tariqasida. Ularni mana shu nom sayloviga tayyorlik ko'radi bu kengash. Umuman spikerga nomzod, rais spiker o'rinbosarligiga nomzodlarni taqdim etiladi va ular ham bevosita mana shu birinchi majlisda saylanadi. Endi bunda mana shu deputatlar sonining mana shu ko'pchiligini ovozini olgan inson, mana shu amaldagi deputat kim bo'ladi? Spiker sifatida saylanishi mumkin. Endi spiker sifatida saylangandan keyin bevosita mana shu majlisga kimsalik mana shu spikerni o'zi raislik qilib ketadi. Endi yana bitta masala bu joyda shu boshlamaguningizcha so'ramoqchiman, haligi markaziy saylov komissiyasi dedingiz-ku, u komissiya qayerdan tuziladi? Yo'q, markaziy saylov komissiyasi bu Oliy Majlis palatalari tomonidan tuziladi. U mana aytdik-ku, Oliy Majlis qonun chiqaruvchi hokimiyat sifatida juda katta vakolatlarga ega. Parlamentimizni ikkala palatasini alohida vakolatlari bor. Shuningdek mutlaq birgalikdagi vakolatlari bor. Mana shu birgalikdagi vakolatlardan bittasi O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasini tashkil etish, nomzodlarni nima qilish. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, spiker saylandi, saylab olingandan keyin esa yana bitta boshqa masala bor. Mana shu nimada siyosiy partiyalarning fraksiyalarini ro'yxatga olish nimasi masalasi bo'ladi. Bu jarayonda bevosita bu ham hal qilinadi. Ana undan keyin mana qonunchilik palatasi o'z-o'zidan faoliyat yuritmaydi. Qonunchilik palatasi faoliyatidagi eng muhim institut tuzilma bu qo'mitalar hisoblanadi. Sadlaki qo'mitalar soni qoida tariqasida 11 tadan oshib ketishi kerak emas. Unda o'sha yo'nalishlar, sohalar, muhim soha yo'nalishlar kesimida tuziladi bular. Misol, sud huquq masalalari, korrupsiya bilan bog'liq masalalar, bugungi kundagi eng trenddagi masalalar nima? Axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish, so'z erkinligi bilan bog'liq masalalar, xalqaro munosabatlar bilan bog'liq masalalar, ta'lim, fan, innovatsiya, sport masalalari, mana shu masalalarda, agrar masalalarda o'zida mujassamlashtirilgan qo'mitalar tuziladi. Qo'mitalarga ham o'zida albatta rais boshchilik qiladi, uni o'rinbosari, agar zarurat bo'lsa o'rinbosarlari ham bo'lishi mumkin, uni a'zolari bo'ladi. Ular ham mana shu nimada majlisda, birinchi majlisda deputatlar tomonidan mana shu ko'pchilik ovoz bilan saylanadi. Va shu bilan bir qatorda mana shu qo'mita raisligiga nomzodlar bu fraksiyani aytdik. Bu fraksiya bu siyosiy partiyani qonun chiqaruvchi hokimiyatdagi irodasini ifoda etuvchi bu tuzilmasi, birlashmasi hisoblanadi. Endi ularning raislari tomonidan qonunchilik palatasidagi qo'mita raisligiga nomzodlar kelishgan holda, 5ta siyosiy partiya tomonidan kelishilgan holda kiritiladi va mana shu nimada birinchi majlisda saylanadi. Endi eng muhim jihati shundan iboratki, bizda mana shu qonunchilik palatasini shakllantirishda faoliyatini yo'lga qo'yishdagi eng muhim masala bu bugungi kundagi jamiyatdagi o'ylantirayotgan masalalarga ham alohida e'tibor qaratiladi. Masalan, shu qo'mitalarning nomlanishi nuqtai nazardan
yoki mana shu birinchi majlis bo'ladigan bo'lsa, birinchi majlis emas, umuman qonunchilik palatasini faoliyatida eng ustuvor vazir ham, masalan, o'zi parlament kim uchun xizmat qilish kerak degan savol qo'yiladigan bo'lsa, sadlarga parlament xalq uchun, o'zining saylovchilari uchun xizmat qilish kerak. Albatta. Ha, endi bu xizmat qilish shunchaki emas. Albatta, kerakli qonunlarni qabul qilish va aytib o'tdik, xalq tomonidan to'lanadigan soliqlar hisobiga shakllantiriladigan byudjetning ijrosini to'g'ri bo'layaptimi o'zi, joyiga yetib boryaptimi o'zi degan narsa nuqtai nazaridan mana shu faoliyat ustidan ham ta'sirchan qattiq nazoratda amalga oshirish va shu bilan bir qatorda esa fuqarolarni, umuman xalqimizni o'ylantirayotgan muhim masalalar bo'yicha davlat organlari mansabdor shaxslarga, rahbarlariga, o'sha tashkilotlarning rahbarlariga so'rovlarni yuborib, ulardan kerakli javoblarni olib, mana shu sohalardagi islohotlarni davomini ta'minlash, xalqni o'ylantirayotgan masalalarga huquqiy yechimlarni topish nuqtai nazardan ham muhim ahamiyat kasb etadi. Mana shundagina parlament xalqni rozi qila oladi va o'zini tuzishdan, o'zini tashkil etishdan ko'zlangan maqsadga ham shunda erishiladi. Deputatlarni masalan, odamlar saylov orqali tanlashadi. Buni qanaqadir muddatlari bormi? Masalan, albatta. Deputat nomzodini. Misol, endi bular deputatni hozirgi savolingizga javob, bu deputatlarni vakolat muddati mana shu qonunchilik palatasini vakolat muddati hisoblanadi. Ikkovi bitta narsani anglatadi. Misol, O'zbekiston Respublikasida Oliy Majlis quyi palatasi, Qonunchilik palatasi vakolat muddati 5 yil. O'zbekistonda mana shu parlament yuqori palatasi Senat deyiladi. Senatda ham vakolat muddati 5 yil hisoblanadi. Endi mahalliy kengashlarda ham xuddi shunday tartibda bo'ladi. 5 yillik vakolat muddatiga ega hisoblanadi ular. Har safar mana saylov bo'tganda, masalan, prezident saylovlari bo'tganda albatta hamma bu narsa haqida eshitadi, hamyoda e'lon qilinadi. Lekin masalan, deputat saylovlari bo'tgan paytda shaxsan o'zim men kamdan-kam ko'raman. Uncha-muncha e'lon qilishmaydi. Lekin aslida e'lon qilinadimi? Balki biz ko'rmayotgandirmiz, balki biz sezmayotgandirmiz. Nomzodlardimi? Yo'q, endi mana juda o'rinli savol berdingiz. Nomzodlar qachon e'lon qilinadi degan savolda endi bu nomzodlar bevosita mana shu siyosiy partiyani mana yuqorida aytdik-ku, kamida 40 ming nafar imzoni siyosiy partiyalar Markaziy saylov komissiyasiga borib topshirdi. Mana bugundan ko'rdik, Markaziy saylov komissiyasi mamlakatimizdagi 5 ta siyosiy partiyaga mana shu birinchi bo'lib imzo topshirgan O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, ikkinchi bo'lib Milliy tiklanish demokratik partiyasi, uchinchi bo'lib Ekologiya partiyasi nomzodlar imzolarini topshirgan, 4-chi, 5-chi o'rinlarda Xalq demokratik partiyasi va Adolat sotsial demokrat partiyasi o'rin topshirgan. Ularga ham mana shu nomzod nimalarda imzolar albatta ekspertlik guruhlar tomonidan o'rganiladi. 3 ta ekspertlik guruh tuzilganida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan ular o'rganilgandan keyin hech qanday qonun buzilish holatlari aniqlanmagandan keyin Markaziy saylov komissiyasi o'ziga berilgan vakolatdan foydalanib, mana shu 5 ta siyosiy partiyaga mana bugun e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga bo'lib o'tadigan hamda xalq deputatlari viloyatlar va Toshkent shahri hamda xalq deputatlari tuman shahar kengashlariga bo'lib o'tadigan saylovlarda ishtirok etish huquqini berdi. Endi mana shundan keyin nima bo'ladi? Endi mana siyosiy partiyalar mana shu huquqdan foydalangan holda sadlarga o'zini mana shu munosib, aytdingiz-ku, nomzodlar, o'sha yuqorida qo'yilgan talablar, siyosiy partiyaning imiji, ayniqsa mana Qonunchilik palatasi deputatligiga proporsional tartibda siyosiy partiyaga ovoz beriladigan tartib, yangi tartib joriy etilgandan keyin endi o'ylaydi. Muhim mana shu talablarga javob beradigan. Talablar endi qanday? Misol, jamiyatda o'rniga ega bo'lgan, xalq orasida hurmat qozongan, haqiqatdan ham fuqarolarni o'ylantirayotgan masalalarni parlamentni minbariga olib chiqa oladigan nomzodlarni ko'rsatishga harakat qiladi. Endi buni ko'rsatish uchun esa partiyalar aksariyatida qurultoy deyiladi, yana qaysidir bir partiyada plenumlar deyiladi. Mana shu plenumlarda e'lon qiladi. Ana undan keyin mana shu saylovga bir oy qolganda ko'ramizki, bilamizki, bevosita mana shu nimadan keyin saylovoldi tashviqoti jarayoni boshlanadi. Qurultoylarda e'lon qilinib, ana undan keyin mana shu partiya bo'yicha targ'ibot, nomzodlar bo'yicha targ'ibotlar, o'sha aytgim o'tganingizdek, qonunchiligimizda buni o'zida talablari bor. Siyosiy partiyalarga ommaviy axborot vositalarida chiqish bo'yicha tenglikni ta'minlash, bundan tashqari hududda saylovchilar bilan bo'lib o'tadigan uchrashuvlarda
tenglikni ta'minlash, barcha uchun barobar imkoniyatlarni, huquqlarni ta'minlash bo'yicha saylovoldi tashviqot jarayoni ketadi. Eshitmayapmiz deganingiz, endi mana shu jarayonga biz kirib boryapmiz. Lekin bitta narsani to'g'ri aytdingiz, siyosiy partiyani faoliyati haqida saylovlar oldi emas, doimiy ravishda fuqarolar xabardor bo'lishi kerak. Qaysi siyosiy partiya faoliyat yuritayotganligi, u nimani olib chiqayotganligi, xalqni o'ylantirayotgan qaysi masalani hal qilganligi, o'tgan 5 yillik faoliyat davomida siyosiy partiya qaysidir bir o'tkir muammoni hal qila oldimi o'zi yoki yo'qmi degan masala nuqtai nazaridan yoki xalqni mana shu umuman fuqarolar mana shu masalalar bo'yicha doimiy ravishda xabardor bo'lib borishi kerak. Buning uchun esa nima talab etiladi? Buning uchun esa mana sizga o'xshagan yoki umumiy nuqtai nazardan siyosiy partiya o'zini faoliyatidagi mana media tuzilmalarini faoliyatiga alohida e'tibor qaratish kerak. Targ'ibotiga alohida e'tibor qaratish kerak. Umuman matbuot yo'nalishi bo'yicha amalga oshirayotgan faoliyatga men o'ylayman, doimiy ravishda nafaqat siyosiy partiyalar, balki hamma tashkilotlar, men shunday deb bilaman, tanqidiy ko'z bilan qarash kerak o'zini faoliyatini yoritilishiga. To'g'ri yetkaza olyapmizmi? Faoliyatimizni to'g'risida batafsil ma'lumotni bera olyapmizmi? Berganda ham qanday beryapmiz? 10 varoqli ma'lumotni shunday tashab qo'yapmizmi yoki uni ichidagi eng muhim ma'lumotlarni xalq qiziqadigan, fuqarolar qiziqadigan joylarni bera olyapmizmi o'zi? Keyin bundan tashqari ta'sirchan qaysi usullardan, vositalardan biz foydalanyapmiz o'zi? Mana shunday qilsa, mana shunday intilsagina siyosiy partiya to'g'risida doimiy ravishda fuqarolarni xabardorligi ta'minlanib boriladi. Shu mana ommaviy vosita, ommaviy axborot vositalaridan foydalanishda deputatlar masalan o'zini nomzodini e'lon qilish kerak yoki masalan menga ovoz berildi deb o'zini nomzodini yuritayotgan odamlarga ko'rsatayotgan paytda ular hozirgi paytda qanaqa usullarni qo'llashadi? Chunki masalan televizorda chiqadigan bo'lsa, demak, hammani e'tiboriga tushmayotgan bo'ladi, chunki ko'pchilik televizor ko'rmay qo'ydi. Endi gazeta bo'lsa, tushmay qo'ydi. To'g'ri. Ularni mana shu ommaviy axborot vositalarini ishlatish uchun qandaydir xususiy byudjet ishlatilinadimi yoki faqat masalan davlat bergan narsani ishlatishadimi nomzodlar? Endi bitta narsaki, saylov yaxshi masalan ko'tardingiz. Bizda umumiy nuqtai nazardan mana nomzodlar nuqtai nazardan va siyosiy partiyalar kesimida aytadigan bo'lsak, saylov jarayoni bizda to'liq davlat byudjeti hisobida moliyalashtiriladi. Nomzodlarning targ'iboti bilan bog'liq, umuman siyosiy partiyani saylovoldi tashviqoti jarayonidagi barcha masalalar, o'sha borib hududlarda uchrashuvlarni o'tkazish, nomzodlar to'g'risidagi plakatlarni nima qilish, kerakli joylarga osish, ilish, bundan tashqari ular to'g'risidagi ma'lumotlarni matbuotda, ro'znomalarda, bosma nashrlarda, ommaviy axborot vositalarida, radio kanallarda berish bilan bog'liq masalalarning barchasi mana shu davlat byudjetida hisobdan ajratilgan mablag'lar hisobiga bo'ladi. Endi bu yerda shu narsaga alohida e'tibor qaratish kerakki, to'g'ri, byudjet ishlatiladigan ularni faoliyatini moliyalashtirishga nisbatan talab bor. Faqatgina shu mablag'lar hisobi davlat byudjet. Lekin uni qaysi tarzda amalga oshirishga nisbatan siyosiy partiyalarga erkinlik berilgan. Misol uchun ta'sirchan zamonaviy usulda o'sha infografikalarni yoki audiovizual materiallardan foydalangan holda o'sha o'zining hisobotini qanaqadir bir ko'rgazmali tarzda yetkazish bilan bog'liq bunda ham talablar bor. Boshqa bir nimani obro'sizlantirmagan, shaniga, boshqasiga tegmagan holda targ'ibotni nomzod amalga oshirishi mumkin. Hozirgi paytda eng mana faol qaysi odam deb bilasiz, ya'ni shu uni nomzod tanlayotgan paytda eng faol bo'lgan qaysidir bir deputatni balki tansiz kerak, ko'zingizga tushgan yoki eslanib qolgan. Agarda eslanib qolgan bo'lsa, demak, u rostdan ham kreativ ishlatib yoki masalan odamlarda eslanib qolish uchun o'zi nimadir qo'shib ommaviy axborotlarda qanaqadir instrumentlarni ishlatgan bo'lishi mumkin-da. Men masalan eslamayman shaxsan o'zim. Agar siz eslasangiz, etsangiz biz o'rganib ko'rardik. Sadlar aka, mana qaysidir ma'noda sizning fikringizga qo'shilaman. Endi hozir men aytgan masalani noto'g'ri tushunish kerak emas. Bu men saylovoldi tashviqoti jarayonidagi holatni aytyapman. Lekin endi hozir sizning faoliyatingiz bu umumiy faoliyat nuqtai nazaridan bo'lyapti, to'g'rimi? Misol 5 yillik faoliyati davomida o'zini faoliyati yoki men saylovchilarning manfaati nuqtai nazaridan qilgan ishlarini ko'rsata oldimi degan nuqtai nazardan agar savol bo'ladigan bo'lsa,
endi muayyan bir shaxsni boshqalarga o'rnak sifatida ko'rsata olmayman qaysidir deputatni. Balki bordir, lekin parlamentga bir yaqin shaxs sifatida, umuman mana shu tizimda faoliyat yuritgan shaxs sifatida unaqa bir haqiqatdan ham media makonda qaysidir ma'noda bugungi mana amaldagi deputatlar, amaldagilarni aytayapman, hozirgi kun nuqtai nazaridan amaldagilarning ichida unaqa bir mana bu insonni ko'rsata olmayman. To'g'risini alib nima qilaman buni? To'g'risini aytish kerak. Lekin bitta narsani aytish kerakki, bugungi kunni mana shu nimasi deputati yoki umuman qaysidir bir sohasini vakili juda ham to'g'ri ta'kidladingiz, faoliyati samaradorligi albatta uni yoritilishiga ham bog'liq. Chunki sezmay qolish mumkin edi. Albatta, misol endi jamiyatda a'zosi bo'lgandan keyin muhim vazifa qaysidir ma'noda mana shu saylovchilarni bir nimasini olib chiqadigan, endi bor, men bu deganda salbiy ma'noda aytmayapman, misol yoritayotganligi bor, lekin men boshqalarga o'rnak sifatida ko'rsatadigani sifatida aytolmayman hech qaysi birini deyapman. Bor yaxshi deputatlar faoliyati haqida ma'lumotlarni qisqa bo'lsa ham o'zini nimasida yoritib boradiganlar bor, lekin massaviy tarzda, ommaviy tarzda yoritib boshqalarga bir o'rnak bo'ladiganini ko'rsatadi. Mana masalan chet el davlatlarida ko'p siyosiy o'yinga kirishmoqchi bo'lgan nomzodlar qo'llab-quvvatlashni masalan qanaqadir xususiy byudjetlardan olishadi-ku yoki masalan xususiy kompaniyaning byudjetini olishadi-da shu internetga tikishadi, har xil nima deydi, har xil shaharlarga borib o'sha yerda nima speech berishga, ya'ni speech nima bo'ladi, ma'ruzalar qilishga, ha, mana shu narsa hammasi pulku. Albatta, qandaydir xususiy kompaniyalarni qo'llab-quvvatlashni ishlatib ular masalan shu narsani qilishadi-da. Bizda bu narsa o'zi qonuniymi? Shunaqa qilib mumkinmi o'zi xususiy byudjetni ishlatish? Bizda O'zbekiston Respublikasida saylov tizimi umuman davlat tomonidan tashkil etiladi. Davlat byudjetidan ajratiladigan mablag'lar hisobiga tashkil etilib o'tkaziladi. Shuning uchun hozircha xususiy aytib o'tilayotgandek shaxslarni yoki qandaydir bir kompaniyalarni faoliyati asosida saylovlarni o'tkazishga qonunda endi nima deymiz, cheklov ham yo'q, bir ma'noda aytadigan bo'lsa pretsedent yo'q, lekin nima yo'q, ana O'zbekiston Respublikasida saylovlarni moliyalashtirish O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti hisobidan moliyalashtiriladi. Shunday bir tartibda norma belgilangan, mana shuni bir nimasini aytyapti. Endi to'g'ri aytyapsiz, xorijdagi mazkur masalalar bo'yicha juda o'zi aslida o'rganilishi kerak bo'lgan jihatlari bor. Misol mana eng ko'p mana shu saylovlari butun dunyoda nima deyiladi, e'tibor tortadigan mamlakatlar ham yo'q emas, bor. Mana o'sha Amerikada parlamentni shakllantirishdagi respublikachilar va demokratlar o'rtasidagi raqobat muhiti sadlarga yoki Germaniyada Bundestagni shakllantirish jarayonidagi raqobat muhiti yoki ko'ramiz mana Hindistonda Lok Sabha parlamentni shakllantirishdagi muhit, raqobat muhiti haqiqatdan ham siz aytib o'tganingizdek unda bevosita xususiy nima kompaniyalar, xususiy shaxslar tomonidan ham moliyalashtiriladi. O'sha aytib o'tganingizdek endi xususiy shaxslar tomonidan moliyalashtirilgandan keyin ularda o'ziga xos o'sha kreativlik, jozibadorlik nuqtai nazaridan ham ko'p narsaga nima qilish mumkin bo'ladi. Lekin bizda endi hozir amaldagi qonunchiligimiz bo'yicha davlat byudjeti hisobidan moliyalashtiriladi. Mayli, kelajakda o'lib qolar deb nima fikr qoldirib ketsak bo'ladi. To'g'ri aytyapsiz, kelajakda o'lib qolishi mumkin, chunki saylov tizimi ham bu inson organizmidek gap. Mana bundan hattoki 3 yil, 4 yil oldin bizda aralash saylov tizimi asosida parlament quyi palatasi shakllantiriladi desa hech kim ishonmas edi. Mana 2024 yilga bo'lib o'tadigan 27 oktyabrdagi saylovlarda shunda yangilik kirib keldi. Yoki mana test rejimi asosida mana elektron tarzda ovoz berish tartibi joriy etilyapti. Undan misol uchun 10 yil oldin saylov jarayonidagi hamma mana shu professional ishtirokchilar bor. Ular o'rtasidagi saylov tartiboti bilan bog'liq barcha masalalar raqamli texnologiyalar bilan boshqariladi desa birov ishonmasligi mumkin edi. Hozir mana e-saylov axborot tizimi joriy etildi. Sadlaka, hamma narsa mana shu tizim orqali elektron tarzda oson, qulay, tezkor tarzda amalga oshirilyapti. Yoki boshqa islohotlarda mana islohotlar bo'lyapti. Bu yo'nalishdagi islohotlar bardavom bo'ladi.
chunki mana bizda hozir barcha sohalarda bo'lgani qatori siyosiy yo'nalishda ham xususan saylovlarni tashkil etish o'tkazish borasida ham xalqaro saylov standartlarining eng munosib eng ijobiy jihatlarini milliy saylov qonunchiligimizga va tartibotiga joriy etish bo'yicha izlanishlar hali bundan keyin ham davom etadi. Aytgancha mana e-saylov paydo bo'ldi, ya'ni ko'proq odamlar endi saylov ovoz berish imkoniyatiga nafaqat ega beradi ham, chunki qulayroq bo'ldi. Va shu bilan birgalikda mana savol masalan, nega o'zi saylovda ishtirok etish kerak va ishtirok etmasa odam buni yomon taraflari, yaxshi taraflari saylov etsa, saylovda ishtirok etsa. Juda o'tkir masalani so'radingiz. Bu har bitta inson o'zidan kelib chiqib javob beriladigan masala. Lekin umumiy nuqtai nazarda mana siz ham, men ham jamiyatli bir a'zosimiz. Bu bo'yicha o'ylayman, fikr bildirish haqimiz bor. Endi yuqorida aytib o'tildi, saylov nima deydigan bo'lsa, saylov bu davlat hokimiyatini shakllantirishda fuqaroning xohish irodasini bildirish uchun berilgan katta bir huquq. Saylov bu ovoz degani, saylov bu huquq degani, saylov bu tanlov degani. Saylovdagi bitta ovoz parlamentni shakllantirishda yoki o'sha boshqa saylovlarda umuman mamlakatni taqdirini hal qilishda muhim ahamiyat kasb etib qoladi. Chunki yuqorida aytib o'tildi, endilikda boshqalarga nisbatan, qonchi palatasiga bo'lmaydi, boshqalarga nisbatan ko'pchilik ovozni olgan nomzod saylangan hisoblanadi. Bunda har bitta mana shu berilgan ovoz hisobga olinadi. Yoki mana aytib o'tadigan bo'lsak, saylovda ishtirok etish bilan inson nima yutadi deydigan bo'lsak, davlatni boshqarishda qaysidir ma'noda o'ziga berilgan huquqdan foydalangan bo'ladi. Saylovga bormaslik yoki unga befarq bo'lib qolish yoki saylovga bormaslik yoki unga befarq bo'lib ishtirok etmaslik orqali men o'zim shunday deb o'ylayman, inson mana shu 5 yilda bir beriladigan, unga beriladigan tanlovdan foydalanish imkoniyatidan bebahra qoladi. O'zini o'zi mana shu huquqdan ayirib qo'yadi. Saylovda ishtirok etish majburiy emas. Sadlaka, saylovda ishtirok etish bu huquq. Huquqingizdan foyda xohlasangiz foydalanasiz, xohlasangiz foydalanmaysiz. Bu sizning xohishingizda, ixtiyoringizda. Lekin 5 yilda bir bo'ladigan mana shunday bir muhim siyosiy jarayonda nima uchun inson endi o'zini mana shunday o'ziga berilgan huquqdan foydalanmasligi kerak? Nega endi mana shu huquqdan foydalangan holda davlatning eng oliy idorasi, organi, qonun chiqaruvchi organni shakllantirishda o'zining mana shu munosib ovozi bilan ishtirok etmasligi kerak? Endi yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerakki, kelajak istiqbol bu avvalambor hammaga bog'liq, barchamizga bog'liq. Mana shu yurtni taqdiri, taraqqiyot bu hammaga bog'liq. Shuning uchun o'ylaymanki, saylovchilarda mana saylovlarni yuqori darajada kayfiyatda o'tkazish, uyushqoqlik bilan o'tkazish kimga bog'liq? Faqat tashkilotchilarga emas. Tashkilotchilar o'ziga bog'liq bo'lgan barcha jarayonlarni, tartiblarni, tartibotlarni belgilangan vaqtda qiladi. Lekin saylovlarni ko'tarinki uyushqoq tarzda o'tkazish bu avvalambor saylovchilarga bog'liq. Mana shu ro'yxatdan o'tkazilgan saylovchilarning barchasi agar borib xoh xorijda bo'lsin, xoh chetda bo'lsin, xoh muddatdan oldin ovoz bersin, o'zini munosabatini bildirsa, tanlovini amalga oshiradigan bo'lsa, biz o'ylaymizki, har bitta mana shu tanlov e'tiborsiz qolmaydi. Va mana shu tanlov asosida yillar o'tgandan keyin inson xursand bo'lishi mumkin. Ha, men mana shu pozitsiyani tanlab to'g'ri qilgan ekanman. Yoki aytishi mumkin, men mana shu jarayonda o'zimni huquqimdan foydalanganimda mana shunaqa narsa bo'lmasdi yoki bildirganimda mana shu tarafda bo'lardim yoki mana bu taraf inson men o'ylayman, jamiyatdagi bir inson mutadil bo'lib qolib ketmasligi kerak. Qaysidir bir o'sha albatta taraqqiyot bo'lsa taraqqiyot tarafga yoki bilamizki, mana aytib o'tildi, siyosiy partiyalarda o'ngchilar va so'lchilar. Bu konservatorlar deyiladi yoki progressiv g'oyalarni ilgari suruvchilar deyiladi. Qaysidir bir siyosiy partiyani g'oyasi yo'qsa, mana shu bir tarafda bo'lsa, u inson o'zini aniq yo'liga ega bo'ladi. Chunki aniq maqsadlar bilan yashaydigan, aniq o'zini pozitsiyasiga ega bo'lgan inson albatta jamiyat uchun foydali. O'ng so'l dedingiz-ku, boshda so'radim, har bir partiyamizni g'oyalari qanaqa deb so'radim-ku. Mana endi o'ng so'l va markaziga bo'lib chiqadigan bo'lsa, kategoriyalarga qanaqa qilib taqsimlagan bo'lardingiz partiyalarimizni? Endi
mana tahlilchi sifatida aytadigan bo'lsak, o'zi O'zbekistonda siyosiy partiyalarni muayyan bir pozitsiyada turadi deyishimiz ham sal nima deydi? Murakkab jarayon. Chunki siyosiy partiyalar spektri bor. Mana shu aniq bizdagi siyosiy partiyalarni aniq bir spektrda o'tiradi deyishimiz ham qiyin. Misol uchun deylik, agar ularni ilgari surayotgan g'oyalari, maqsadlaridan kelib chiqib bo'ladigan bo'lsak, misol mana bugungi kundagi hukmron partiya, nimadagi parlamentdagi hukmron partiya, agar O'zbekiston liberal demokratik partiyasi bo'ladigan bo'lsa, ular sof o'ng partiya hisoblanadi. Chunki ular iqtisodiyotda davlat aralashuvini minimallashtirish, kamaytirish tarafdori va shu bilan bir qatorda esa ular o'ng markazchi partiya ham hisoblanadi. Mana nima uchun ularni spektrda tutgan o'rnini belgilashda qiyin deyapman, murakkab deyapman. Chunki ular bir vaqtning o'zida mana bu sof o'ngchilarga o'xshagan g'oyani ilgari surish bilan bir qatorda, shu bilan bir qatorda liberalizmni ham, demokratik liberallashtirilgan tartibotlarni ham ilgari surishni o'zini oldiga maqsad qilib qo'ygan. Bu esa o'z navbatida ularni o'ng markazchi partiya sifatidagi maqomini ham mustahkamlab qo'yadi. Endi sof o'ng deb aytishimiz mumkin, bu liberal nima, milliy tiklanish demokratik partiyasi. Konservativ qarashga ega, milliy o'zlik, tarix, an'anaviy qadriyatlar, o'zimizni ona tilimizga nisbatan bo'lgan hurmatni shakllantirish orqali taraqqiyotga erishish. Ular mana shu yo'lni qattiq ushlagan, an'analarga sodiqlik va bu o'z navbatida mana shu konservativ xarakterga ega bo'lgan partiyalarning o'ziga xos jihati. Bu ham sol o'ng partiya hisoblanadi. Bizda sof sol partiyalar, bular Xalq demokratik partiyasi bilan Adolat sotsial demokratik partiyasini ham kiritsak bo'laveradi. Bo'laveradi emas, bizda sol partiya sifatida Xalq demokratik partiyasi, Adolat sotsial demokratik partiyasi va Ekologik partiyani ham sol partiya sifatida e'tirof etsak bo'ladi. Chunki ularda nisbatan boshqa o'ng partiyaga nisbatan ular ijtimoiy barqarorlik, taraqqiyotga, ijtimoiy taraqqiyotga erishish uchun turli qatlam vakillarini, misol manfaatlarini ta'minlash nuqtai nazaridan ko'p g'oyalarni ilgari suradi. Misol uchun o'ng partiyalar soliq yuki kamaysin, tadbirkorlik rivojlansin, ko'proq biznes, ko'proq biznes rivojlansin. O'zi dunyo mamlakatlariga agar tahlil qilib qaraydigan bo'lsak, ko'proq boy qatlam o'ng partiyalarni qo'llab-quvvatlaydi. Chunki ularning g'oyasi mana shu ko'plab ishlab chiqarishga imkoniyatni berish orqali ish o'rnini yaratish. Mana respublikachilar partiyasining agar Amerikadagi g'oyasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ular sof o'ng partiya. Korporatsiyalarga soliqlarni yengillashtiradi. Shu orqali esa ish o'rnini yaratib turib, o'sha tadbirkorlik yo'nalishlaridagi xizmatlarni sifatini oshirish orqali farovonlikni ta'minlashga harakat qiladi. Mohiyat nuqtai nazaridan. Va bu esa o'z navbatida jamiyatdagi o'sha iqtisodiy nuqtai nazardan yuqori mana kapitalga ega bo'lgan qatlamda manfaatiga mos keladi va ular tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Sol partiya bo'ladigan bo'lsa, soliqlarni yukini mayli kamaytirmaylik, lekin baribir mana shu ijtimoiy nimaga e'tibor qaratishimiz kerak. Ta'lim, tibbiyot bepul bo'lishi kerak. Bizda ijtimoiy kam ta'minlangan qatlam, har birta ularda toifa uchun o'ziga xos nimalar bor? Takliflar bo'ladi. O'ziga xos g'oyalar bo'ladi, o'ziga xos mana shu mexanizmlar bo'ladi, taqdim etiladigan, taklif etiladigan. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, bular demokratlar, sof sol, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi, ularda ham mana shu ijtimoiy nima, lekin shu bilan bir qatorda ularni solchilardan farqli o'laroq davlat aralashib tursin iqtisodiyotga. Chunki mana bu qolgan quyi qatlamni manfaati nuqtai nazaridan davlat imtiyozlarini taqdim etishi kerak degan g'oyani mana shu sol partiyalar ilgari suradi. Endi yashillar partiyasini agar olib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda mana O'zbekiston ekologiya partiyasi, ular ham sol nuqtai nazardan turadi. Chunki ekologik barqarorlik, sof ekotizim, mana shu suv tanqisligini qurilishlarni ham kamaytirish kerak. Albatta, qurilishlarni kamaytirish orqali inson salomatligini ta'minlash, bu esa o'z navbatida ijtimoiy barqarorlikka, taraqqiyotga sabab bo'ladi degan g'oyani ilgari surganligi nuqtai nazaridan ham uni mana shu xarakter nuqtai nazaridan, g'oyaviy nuqtai nazaridan mana shu sol partiya sifatida e'tirof etishimiz mumkin hisoblanadi. Tushunarli. Mana hozir gini gaplashuvdik-ku, masalan, nomzodlar o'zini nomzodini kreativ usulda yoki masalan axborot vositalarini ishlatib o'z nomzodini yurg'izsa kelajakda bo'lib qolardi deydi-ku. Ya'ni hozir bizga kiritilmagan bu narsa va mana sizga shaxsiy
qarashingiz bo'yicha, yani subyektiv fikringiz bo'yicha, hozirgi tizim, kelajakda, masalan, keyingi 15-10 yilda qanaqa ko'rinishga keladi va qanaqa ko'rinishga kelishi kerak? Mana shu o'zi siyosiy tizimlarni qoidalari bo'yicha. Saylov bo'yicha nuqtai nazar. Ha, ya'ni parlamentni shakllantirishmi? Umumiy, ya'ni parlament shakllantirish ham, saylov bo'yicha ham, mana 15 yildan keyin ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Ya'ni qanaqa o'zgarishlar bo'ladi subyektiv fikringiz bo'yicha? Endi bugungi mana so'nggi 7.5 yildagi islohotlarni tahlil qilib aytadigan bo'lsak, barcha sohalarda bo'lgani singari siyosiy yo'nalishda ham, sohada ham juda ko'plab o'zgarishlar bo'ldi-da. Mana birgina yangi konstitutsiyamizga e'tibor qarasak, parlamentni vakolatlarida oshirilganlik. Chunki parlamentga qancha ko'p vakolat berilsa, bu parlament kim? Bu xalq degan, xalqni aytdik. Xalqqa berilyapti bu vakolat. Faqatgina ular xalqni nomidan ish ko'ruvchi shaxslar. Yana aytib o'tmoqchimanki, bu mana shu tendensiyada davom etiladigan bo'lsa, kelgusi 10 yil yoki 15 yillikdagi biz ko'rishimiz mumkin bo'lgan partiya, umuman siyosiy partiyalar ham saylovni o'tkazish jarayonimiz ham yanada soddalashadi, yanada qulaylashadi va shu bilan bir qatorda biz yangi avlod mutlaqo yangi avlod deputatlarini shakllantirish kerakimiz mumkin. Chunki mana aytib o'tdingiz, juda to'g'ri masalan ko'tardingiz. Xorijdagi siyosiy partiyalarning media makondagi faoliyati bo'yicha. Ko'ramiz mana Kanadadagi misol liberallar partiyasi haqiqatdan mediani ko'cha tilida aytadigan bo'lsa yorvoradi. Yoki mana konservatorlar partiyasiga agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, ularda ham hattoki media yo'nalishidagi alohida strategiyalar ishlab chiqilib, ularda aqliy markazlar hatto mana faoliyat yuritadi. Germaniyada, Amerikada, Kanadada kabi mamlakatlarda bo'ladigan bo'lsak, siyosiy partiyalarni faoliyatini takomillashtirish, strategiyalarni ishlab chiqish nuqtai nazaridan. Bizda ham mana shunday ketish bo'ladigan bo'lsa, o'ylaymizki, siyosiy partiyalarning o'zini xususiy media studiyalari bo'lsa, hattoki mayli telekanallari, balki radio kanallari bo'lsa, yoki ular tomonidan mana shu ularni hattoki o'zlarini huzurlarida ilmiy tadqiqot institutlari tashkil etilsa, xorijda bor-da bular, aqliy markazlar. Siyosiy partiya qaysi yo'ldan ketyapti? Saylovchilarning ishonchini oqlay olyaptimi? Kelgusidagi o'rnimiz qanday bo'lishi kerak? Misol uchun avvalgi chaqiriqda biz atigi 24 o'rinda egallagan ekanmiz. Shunday qolib ketmasligimiz kerak. Kelgusi chaqiriqda nima uchun biz hali qilishimiz kerak? Eng ko'p o'rinda egallashimiz kerak. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Qaysi bizda alternativ muqobil yo'llar mavjud o'zi oldimizda? Qaysi yo'ldan yursak to'g'ri bo'ladi degan savollarga javob topish uchun siyosiy partiyani aqliy markazi bo'lishi kerak. U bunga yo'l ko'rsatib turishi kerak. Qaysidir ma'noda, qaysi ma'noda ilmiy nuqtai nazardan. Hozir rivojlanmagan. Keyin jamiyatda fikrda o'rganib borish kerak. Siyosiy partiya faoliyati to'g'risida imiji o'zi asli qanday? Qanday munosabat bildiryapti? Shunchaki bir o'tkazilgan anonim so'rovnomalar emas. Haqiqatdan ham xalqni ichiga kirib, saylovchilarni ichiga kirib, o'zini elektoratlarini ichiga kirib, o'zi to'g'risidagi sof, xolis fikrni o'rganib borish kerak. Mana shunday qilgan holda o'zini media strategiyalarini ishlab chiqsa, o'zini mana shundan kelib chiqqan holda aqliy markazlarini tashkil etadigan bo'lsa, agar siyosiy partiyalar, biz o'ylaymizki, bunday siyosiy yana ham mamlakatdagi siyosiy maydondagi parlamentni shakllantirishdagi va boshqa saylovlardagi raqobat muhiti keskin o'zgaradi. Bu misol kurashlar sifat nuqtai nazaridan sog'lom raqobat sifat nuqtai nazaridan yuqori bosqichga chiqadi. Va sifat nuqtai nazaridan oldingilarga qaraganda yanada yaxshi munosib nomzodlar o'rtasidagi kurash ketadi. Va shu bilan bir qatorda yana bitta narsani aytib o'tish kerakki, bunday izlanishlar, siyosiy sohadagi bunday islohotlar xalqimizning ham siyosiy huquqiy madaniyatini yanada oshishiga xizmat qiladi. Qatta raqobat bo'lsa, o'sha yerda qayerda raqobat bo'lsa, o'sha joyda rivojlanish bo'ladi. Shuningdek, mana aytib o'tdingiz, juda to'g'ri ta'kidladingiz, bu fikringizga ham qo'shilaman. Saylovda eng muhim jarayon saylovchilarning ishtiroki. Saylovchilar qachon saylovga boradi? Sadilla aka, qachon? Saylovchilar O'zbekistonda qachonki saylovga boradi? Qachon saylovga boradi? Nima uchun saylovga boradi? Dizda mana, to'g'rimi? Qachon saylovga boradi? Qachon bilsa saylov haqida? Yo'q, saylov yo'q, birinchi navbatda yo'q, biladi. Chunki ommaviy axborot vositalari shuncha targ'ibotlar ketyapti. Faqatgina u o'zi ishongan siyosiy partiyasi bo'lsa boradi. Unaqasi ham bor. U ishongan bir mandatli saylov okrugidan qo'yilgan nomzod bo'lsa, to'g'ri. Agar kimni tanimasa, albatta, yo'q, hech borishi ham ma'nosini ko'rmaydi. U bir ishonadigan, u bir yoqlab ovoz beradigan g'oyaga ega bo'lmagan siyosiy partiya bo'lsa, bo'lmas. Agar
unda siyosiy saylovda bormaydi. Shuning uchun nimani tanlayman deydi. Mana qarang, hamma narsa bir-biriga zanjir bilan bog'liq. Saylovlarni tashkil etish tashkilotchilarga, saylovda ishtirok etish, uyushqoqlik bilan o'tkazish saylovchilarga va ikkinchi tarafning saylovga borishi esa bu siyosiy partiyalarga va ular tomonidan ko'rsatilgan nomzodlarga bog'liq. Bu esa o'z navbatida siyosiy partiyalarning o'tgan 5 yildagi, kelgusidagi faoliyatini aniqligi, tizimliligi, xalqchilligi, soddaligiga bevosita bog'liqdir desak to'g'ri bo'ladi. Rahmat. Aka, zo'r suhbat bo'ldi. Men bu videoni ko'rgan odamlar tizim haqida, o'zi saylov qanaqa ishlash haqida va holat qanaqa, masalan, partiyalarning farqiga hamchi ba'zi odamlar masalan bormaydi. O'zbekistondagi bor partiyalarning farqiga, ya'ni ularning g'oyasi qanaqa, bularning g'oyasi qanaqa? Masalan, faqat Eko partiya nima uchun haligi kurashayotganini bildirib tursa kerak nomi bilan. Qolganlarni esa masalan ajratish ba'zi odamlarga qiyin bo'lishi mumkin. O'shanga mana shu kabi narsalarga siz bilan birgalikda oydinlik kiritganimizga juda ham xursandman va keyin safar ham chaqirganimizda kelib yana ko'proq narsani tushuntirib berasiz degan umiddamiz, vaqtingiz bo'ladigan umiddamiz. O'shaning kelganingiz uchun katta rahmat aka. Rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat.